Shashlikni mana boshladik. O'tiradiganlar o'sha borib o'tiraveramiz ana joyimizga bemalol yomg'ir O'zimiz yo'q. Uni tayyorlab tuzmasmikan Muzaffar? Shukurlar cho'xlarni qilib berdi. Bu sho'rib ketmas. O'zingizga ham. Bova, chaynak. Endi hozir bizni ketadi deb bizga joy qilib bermayapti. Shuncha odam tika turibdi. Maqtanib maqtanib yer yuribdi. Yo'q, Valijon bir joyda xotirjam o'tirib yeylik deyapti. Ravshanbek tika turib yuraveramiz deyapti. Bo'ladi. Otdan turib. Otdan turib. Muzaffar menga qizig'i yo'q deyapti. Qani Muzaffar? Men mana shu yotgan yerim deyman deyapti. Ulug'bek o gazeta o'qib o'tiribdi edi. Mana. Fan bilan shug'ullanyapti. Olish kerak, Bitta bitta salafon olgancha. Muzaffar ham o'sha yerda. Uni qizil bor-u, uni olib qo'y. Deydiki, o'sha. Ana shu deydiki. Qolganini o tuzni ham olib qo'y. Tuz ham deydiki shekilli. Qolgan seniki. O. Endi dalada o'ltiramiz ana shunday chiqasiz. Shashlik ham pishishni boshladi mana. Birinchi kuniga siqilamiz hammamiz. O'sha qo'yamiz, bo'ldi gap. Odam boshiga odam boshiga to'rttadan tiyadan bo'lyapti. Berib prova ishladimi? Ishlamadi ham. Yeterdi bu ancha yeterdi deb bitta oldi. Hemen Bunda o basma basma ovqat qilib ishlataverasan. Ko'rsam, bitta baklashkalar suv tayyorlabdi. Suv cho'michda ana bir bor. Arada bakalashka mumkin. Ana shuncha baklashka bor. Azmi yerib pishira emasmi? Yo'q, yonadi. Valijon hali hayinchaqda juda ajoyib chiroyli gap gapirdi. Hech kimni esidan chiqmaydigan gap bo'ldi. Ammo uni aytolmayman. Hozir uni men aytolmayman u gapni nima deganini to'g'risi. O'zi ham endi aytmaydi uni, bilmabdi. Atrofda yomg'ir yog'yapti mana. Ancha pastladi. O'tib ketadi. Havo dahshat ajoyib. Kechanda qolmas, havo ham och. Kecha yomon Hali gazli havoda yurgan odam mana toza havoga kelsa boshi aylanib qolar ekanda. Borsa hali ovqat qiladi. Go'sht, go'sht pishmagan. Hali ovqat qiladi. O'zbek qayerda o'rgangansiz shashlik qilishni? Men Turkiyada. Turkiyada bilansiz? Istanbulda. Hali Jalol kabobni nimasida ishlagansiz? Iskandar kabob Ha. ishlaganman 5 yil. Ha. Ketadi bu, shashlik. Hop bizni oldimizda Vahob aka ham o'sha yerda o'rganib kelganmi? Vahab kabob. Nazar kabob. Nazar kabob.